bilan efiringda. Ha. Mana shu yerdagi tema mana shu yerda yopilsin, boshqa nima, to'da boshqa nima bo'lmasin degan gapni gapirdim, hamma dam olsin dedim. Keldinglar, tug'ilgan kunga kamchilik bo'ldimi o'g'ayni? Ahmad Shotki bo'ldi-ku. Nima Chekka oldiga efirga boryapsan. Unday qilyapti, Dina bunday qilyapti, bunday qilyapti. Shoshma, yo'q, qara. Shantajlik qilma o'g'ayni. O'g'ayni shantajlik qilma. Men quloqim bilan eshitdim. Hamma narsani o'zim efirda eshitdim. Gapirgan, zikka gapirib nima? Quloqing bilan doming chiqdim. Sardor, senga respekt. Yo'q, mayli, shoshma, qara, shoshma. Qiz bo'layotgan. Qara. Mana eshitib jo'ra. Shoshma. Men savol beraman-da eshitgan narsam bo'yicha. Qara, o'g'aynijon. Qarada o'g'aynijon. Bir og'iz gap aytaman-da. Bil. Qiz bola unday qildi. Men shu qiz bilan chiqishganimni sen ko'rdingmi ko'zing bilan? Sen meni o'g'aynim bo'lsang, shu gapni gapirasan efirga. Ikkinchisi o'g'aynijon. Hech qanday kamchilik bo'lgani yo'q. Birov u qizga tekkani yo'q. Birov bilan yotgani yo'q. Sardorni tagiga olib borib, Sardor og'ziga beryapti, ko'tiga sikyapti, og'ziga beryapti. Ko'tiga sikyapti, og'ziga beryapti. O'g'ayni oilang buzilmasin dedi. Kim aytib chiqildi? Sen aytding shu gapni. Onajonisini ko'tiga sikay, zapisni qo'yib ber. Menga zigarrimi aytish qildiki, bunga uylanmoqchi. Men dedimki Sardorni ham o'zi havasi bor. Unday bo'ldi. Zapisni qo'y, ertaga neki zapisi chiqadi. Kunta bila. Men bila dastoyli mardman. Ertaga neki bu zapisi chiqadi Sardor. Mardak bachchaman. Agar Sardor og'ziga berdi, ko'tiga sikdi deb gapirmagan bo'lsang, men quloqim bilan eshitdim, itdi bo'lasan. Mana eshitdim. O'g'aynimsan, qara, joning sog' bo'lsin. 1 minut gapiraman, 1 minut keyin gapirasan. Qo'y. Hammang maza qilib dam olding. Sen ham oppoq emassan, oilang buzilmasin, joning sog' bo'lsin, o'zimda bosgan bilaman. Maza Sardor, narsa qilding. Misol, men bo'ydoq bo'laman. Men ana shu yerga borgan mana bu Azizning padariga rahmat. Aziz Daston ekan bitta kuska borku, mana bunchasiga ushlagan bachcha emasman. Aziz, men eki diskotekaga borish qildim. Kayf qildim. Seni ham go'yingni, dov daskangni men ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Aka u yerga qushlar bor. Qushlar kelish qildi. U kimlar bilan go'y qildi, kimlar bilan dovdaska qildi? Menga xudo azku, mana bu ikkita ko'zim ko'r. O'g'aynijon, ko'rmasang, menda videosi bor. Xudo haqqi men videosini tashlab beraman degan gapni qilding efirda. Voy senga obi, mana bu zikni men ko'rdiga sikish qilaman. Uning manasku kulib o'yib ko'zsin dedi. U ertaga Sardor, bular endi ana kiyma qiladi-ku, shuning uchun Sardor. Dina efirga-ku, hay Dina efirga bilamiz-ku, har kuni Sardor. Eshitasen, qara gapimni eshit topa. Bo'lmagan narsani gapirib turib, odamlarning ko'nglini sovutib, nima bir romantika qilib, nima bir chiroyli bir video qo'yib bo'lmaydimi sizlar dastlangni? Bir ko'rishib turib narsa qilsa, sikishdi. Shundan boshqa siketganim yo'qmi men, Shundan boshqa siketganim yo'q, men onasini sikkay hozir mana bu yerga teraman naqo'y bilan. Bitta burch kalifasiga sig'mayotgan qizni. Shundan boshqa onasini sikkay bilan sikish qilayotgan qizim yo'qmi meni boshqa? Meni onasini eshitib siksin bilan shunga qarab qolgan joyim bormi meni? Bu yerga azku xalq bilish qiladi. Video kimga chiqish qilgan kimga. Seni men non namakingni yeyish qildim. Sen ham meni non namakimni yeyish qilding. Bizlar ham aytdik, bu bitta kurs qilib oldi. U kurs, u dina kurs. Ikkita o'sha danatillarni ham qilib skip qilgan. Nega seni oldiga kelib, mana bu yerda azku 7000 ta odamni oldiga, 7000 ta odamni oldiga mayli nima qilsa men ayol bilan tenglashmayman. So'kami urishami? Men ayol bilan tenglashmayman. Men og'ir bosiq bo'laman. Men hayotda so'kadimi, boshqa qiladimi, ichib olib gapiryapti. Etti o'ziga kelgandan keyin men betiga borib gapiraman, hozir gaplashib bo'lmaydi u bilan. Tema zakri. Sunnat, qara, 1 minut gapimni, bitta gapimni aytaman o'g'ayni. Bitta gapimni qara. Kam bo'lmaysan bu hayotda. Bitta dasturxonga o'tirib, bitta joyda non tuz yegan odamingni yomonlama. Hech qachon onasini ko'tiga bo'ladimi? Yomon
bo'ladimi, am bo'ladimi, jalab bo'ladimi, ko'zing bilan ko'rmadingmi, bir dasturxondan bitta bakalni urishtirib ichdingmi, yomonlama. Tembolni, qiz bolani yomonlama. Ayol boshi bilan shuncha joydan keldimi, shuncha joydan biza bilan o'tirdimi, dastoyni sizlar bilan ichdimi, yiqilgani efirda alkash bo'lib qolganlarigacha gapirding. Men eshitib o'tirdim. Kerak emas u narsalar. U narsalar kerak emas. Hech qachon u narsalar kerak emas. Ana shunda o'sasan. Bir dasturxonda o'tirib turib o'tirgan odamingni yomonlama jigarim. Sen yomon bola emassan. Birovni gapiga kirma. O'sha qiz boshqa bo'lishi mumkin, fohisha bo'lishi mumkin. Men ko'zim bilan ko'rmadimmi? Men ham uni unday deya olmayman. Meni o'zim ham ayta olmayman. Men quloqim bilan eshitdim. Ichi olib deding, stoykadan deding, zinadan yiqilganini so'radi deding. Sardor deding, quloqidan ushlab og'ziga beryapti, quloqidan ushlab ko'tiga sikyapti. Kim donatorlik qiladi unga deyapsan? Nima qilasan yomonlab? Tish qildimki, u ahmoq dedim. Sardorni oldiga borish qildi dedim. Eshit gapimni. Sardorni oldiga kelishidan oldin uni hech kim tanimagan. Sardor hurmat qilib uni chaqirdi. Mushuk qiz ekan, shuncha kilometrdan keldi. Shuncha joydan yo'l bosib keldi. Rizq Allohdan. Rizq Allohdan. Rizq Allohdan. Tushundingmi? Hech qachon do'stim, mushuk bo'lsang, erkak bo'lsang, non tuzni hurmat qilsang, hech kimni yomonlama. Non tuz yegan odamingni yomonlama, do'stim. Hech qachon u narsa Alloh ham kechirmaydi u narsani. Bandasi ham kechirmaydi. U ish noto'g'ri. Bir dasturxonda o'tirib, bir dasturxonda bakal urishtirib, bir dasturxonda ichib, dakansa, kayf qilib, ertaga O'zbekistonga borib, bu jalab, bu fohisha, bu bunaqa degan gapni qilma o'g'ayni. Bu noto'g'ri. Men eshitdim, quloqim bilan eshitdim. Odamlar gapiga ishonmayman, men eshitdim quloqim bilan. Men senga shuncha o'zim chiqyapman. Sen non namak berish qilding. Dudaskaga. Gapi ko'r berish qilding. Sanga asku men berganimni gapirmayman hech qachon, do'stim. O'tgan ish o'tib ketdi, kamchilik bo'ldimi deb shuning uchun so'radim. Sunnat kamchilik bo'ldimi o'g'ayni deb qayta 3 marta sendan so'radim. Lekin noto'g'ri ish qilding. Bir dasturxonda o'tirib, bitta joyda non tuz yeb, bitta joyda kerak bo'lsa bakal urishtirib ichding, ko'zim bilan ko'rdim. Orqasidan yomonlama. Yaxshi ish emas u. U ish yaxshi ish emas. O'yin o'z yo'liga, TikTok o'z yo'liga, lekin yomonlama. Rozi, sen ko'rganing yo'q, men ko'rdim. Zik bilan ulangan payti, mana it bo'lay, ko'rganlar bo'lsa gapirsin. Haqiqatdan ham mushuk bo'lsa gapirsin, taraf olish emas, hech kimga. Sardor dedi. Og'zidan berib dedi, ko'tiga sikib, boshqa qilib, narsa qilib, balo qildi, battar qildi deb 1 soat gapirib o'tirdi efirda. Men Alloh taoladan bandasini oldim aytaman, tekinganim yo'q. Mana qo'lim. Meni avtoritetim to'kilmaydi, men buydoq bo'laman. Qildim desam bo'ladi. Lekin qilmagan narsamni men, ko'rmagan narsamni men jalapasan, haromisan, undaysan demayman. O qiz hurmat qildi, shuncha yo'ldan keldi. Men u qizni ko'targanligim uchun tug'ilgan kunim kelasanmi dedim, iltimos qildim, keldi. Mayli, u bilan temamizni o'zimiz yechib olamiz. Lekin bu noto'g'ri gapirdi. Men eshitdim o'sha gapni. Men quloqim bilan eshitdim. $1 basku Sardor ichyapti-ku, может, ertaga joning sog' bo'lsin og'ayni. O'rnaki manina kusi asku jeğzagi kusash dani imba go'y. Sunnatjon, jeğzagi dani imba go'y. Xalqga o'zi uchun bildi. Kim qanaqa? Men borku non namak, qayerga non namak yeyish qisaman bu yerga, mana bu yerga ko'timni artish qilmayman. Chunki Sunnatjon gapirding, men eshitdim o'zim quloqim bilan. Gapirmasam it bo'lay, agar tuhmat qilgan bo'lsam it bo'lay sunnat. Men gapirdim, men eshitdim quloqim bilan. Men quloqim bilan efiringda eshitdim. Zik bilan ekanlaring, rosa yomonlarlaring, yosa gapirdilaring. To'g'ri kelmaydi. Bir dasturxonda o'tirib turib gapirmaylar, noto'g'ri narsa. O'ta noto'g'ri narsa. U tembolni erkaksan, tembolni mushuksan, tembolni ayolni yomonlayapsan. Yaxshi narsa emas, sunnat. Sunnat ko'p bacha galimi bacha emas. Joning sog' bo'lsin. Sen o'zing uchun bil, tamom. Tamam, men quloqim bilan eshitdim sunnat. Qara, quloqim bilan eshitdim.
Eshitmaganimni birov yozsa kelib gapirmaydim. Sani, eshitayapsanmi? mana bu shogirdingni o'n pizdes qilib tayladi. Mayli, men o'zimga uyrimman. Nima deb gapirsa ham o'zimga to'g'riman. Men o'zimga to'g'riman. Gapiraversin. Gapiraversin. Gapiraversin, tamom. 100% gapiraversin. Men mushuk bo'laman men. Men o'zimga to'g'ri bo'laman. Men o'zimga dastoyni bo'laman. Tamom. Ishni gapirganim yo'qmi? Dunatjon, bitta dasturxonda o'tirdinglarmi? Hammalaring bir-birlaringga Ammo sakal ishni gapirganim yo'qmi, jo'ra? menga emas, o'g'a, menga emas, tushunmaysiz. Dinaga gupsi, Dinaba. Dinaga boshqaga, Dina ko'mayli, boshqaga. Dinani og'ziga sikayman, dinani men og'ziga sikdim, keyin sanga bordi, seni aktiving zo'r, sen unga aktiv berish qilding, endi seni ko'tingga sikadi Sardor. Sen ikkita uchta quslarni bana buna Meni aktivim, meni boshqa, meni rizqim Allohda, men hech kimga dolzim emasman. Hech kim menga dolzim emas. Meni kimdir birov yomonlaganligi uchun kimdir ko'ngli og'rib, kimdir birov gapiga ishonsa ham menga bog' qo'y. Gapiraversin, so'kaversin, boshqa qilaversin. Men Allohning bergan irodasi, meni o'zimni ketayotgan yo'lim bor. Men to'xtamayman. Yomonlaversin, gazini bossin, omadini bersin. Tamom. Men normalni bo'laman. Prosta sunnatni mazginni borku ozgina filtr qil. Ozgina mana bu mazginni filtr qil. Gap qo'ygan inson uzoqqa bormaydi. Gap qo'ygan inson uzoqqa bormaydi. Og'ir bosiq tosh dengizda cho'kadi, bitta joyda turadi. Oqib ketmaydi. Biz ana shunday insonmiz. Bizga g'iybat yarashmaydi. Biz destava qilayotgan, biz mujikmiz. TikTokdagi boshqamiz boshqa bo'lishi mumkin, lekin biz mujik bo'lamiz. Tushundingmi? Bossin. Ko'tingga ertaga o'chish qiladi, tomosha qil. Ertaga ko'timda ochayotgan ishlasam yo'q. Meni ko'timda ochayotgan ishlasam yo'q sunnan. Meni ko'timda ochayotgan ishlasam yo'q. Men hech narsadan qo'rqayotgan bola emasman. Men o'zimga to'g'riman. Men o'zimga to'g'riman. Men ko'timda ochayotgan, meni tema qilayotgan, meni hech narsam yo'q. Men noto'g'ri gapiryaptimi? Bo'ldi. Tamom deyman. Men gap qo'ymayman, chiqib olib, va qilmayman. Mana bu yerda nima bo'lganini sizlardan yaxshi men bilaman. Men trez edim. Men ichganim yo'q. Men trez edim. Sizlarni hamma yegan po'qlaringni bilaman. Men lekin gapirmayman. Tamom.